To'yxona biznesi bilan qancha oyiga topsam bo'ladi va bu biznesni tashkillash uchun qancha pul ketadi degan agalarimiz uchun juda ham zo'r ideya. Aniq bilaman, bu biznesga qiziqadiganlar juda ham ko'p. Toshkent viloyati Quyi Chirchiq, Soldatskiy desa hamma taniydigan joyga kelganmiz. Bizda an'anaviy to'yxonalarga qaraganda 2 milliard, 3 milliard, 5 milliard pul kerak emas agalar. Anchagina arzonga qurib olsa bo'ladi yozgi. Yana bitta eng zo'r plus tarafi konditsioner kerak emas. Shabadani qaranglar, qilpirlab turishini. To'yga kelgan ham, to'y qilgan ham mazza qilib o'tkazadi. I narxi ham juda xalqbop, hamyonbop bo'ladi. Bugungi videomizda shu Yoqubjon aka bilan birga tayyorlaganmiz. Mana shunaqa to'yxonalar qurish kerak bo'ladigan bo'lsa, akaga murojaat qilasiz. Video davomidagilar qancha topadi, qanchaga tushgan hammasini tiniq ma'lumot berib qo'yganmiz. Bitta addushiga dirs etkizib like bosib qo'yasizlar. Boshladik. Assalomu alaykum. Bugungi video neobichniy akalar, boshqacha video. Turgan joyimizdan boshqacha joy. Toshkent viloyati Quyi Chirchiq, Soldatskiy desa hamma taniydigan joyga kelganmiz. Bugungi videomiz aka to'yxona biznesi qancha daromad olib keladi va bu biznes tashkillashga qancha pul ketadi degan mavzuda aka. To'pdim. Aniq tiniq zo'r qilib ma'lumotlar berishimiz kerak. Mana bu to'yxonani qaranglar kerak. Shunaqa foizi, shunaqa zo'r. Eng zo'r tarafini aytaman, lebo to'yxonaga kirganda bitta ro'molcha bilan peshonani artib turish kerak-da. Shabada zo'r. Pardalar lapanglashini sezib turibsizlar, zo'r hali xilpirlab turibdi. Shabada maza. Kelgan odam, to'y qilgan odam bor-a, kayfiyati to'y boshlab tugagungacha a'loda turadi. Zo'r qurilibdi aka. To'y sezon boshlandi. Uji boshlandi. Boshlandi. Yangi ochilgan, Soldatskiydagilar to'y bo'lsa kelaverasizlar. Akalarimiz xizmatda. Qosim Baliq degan akamizning joylari bo'ladi bu. Xohlaganlarga qishki varianti ham bor ekan. Xo'p, endi aka qarang. Hozir bir kunligi qancha? Bedi. Bedi hozir o'rtacha 3 million ekan. To'y qilish 3 million. Balana 2 million bo'lsin. Bu qanaqa joylarga zo'r aytadi aka? Aka bu qanaqa joylarga? Mana hozir to'yxonaga aka 4 million, 5 million to'yxona bitmaydi. To'g'ri. Bitmaydi. Endi mana misol qishloq joylarga, guzar mana ko'cha boshlariga misol bo'lsa, haligi kam xarajatgina buni qilgan odam ham daromad o'tkazadi bemalol. To'yga zagaz beradigan odamga ham og'irlik qilmaydi. To'y o'tkaz. Albatta, to'yga o'tkazish, to'y o'tkazish 10 million bo'ladi, 8 million bo'ladi degandan ko'ra 2 million. Endi aka bilsiz, biz vodiylarda oddiy nayiz kapalarda ham aka olib kelib idish olib kelsak 4-5 million pul ketib qoladi. Mana mahallaga olib borib. Kichkina tor joyda. Aka mana bu yerda idish tovog'i tayyor, povari tayyor, to'g'rimi? Hamma narsa o'zidan aka. 2 million, 3 millionga to'yga libo odamga orinmaydi. Albatta. Zo'r. Bu endi tashkillamoqchi mana shu ishni o'zini rayonida, tumanida. Qancha ketadi bunga? Bir 30 ming ketadimi? Yo'q. Aka mana buni hozir bo'lgan narsani aytgan, real narsani gapiryapti. Mana biz qiladigan narsamiz bu dizayni bu Qosim akamiz o'zlari to'y boshi, to'yxonani egasi qilganlar. Bu mana konteyner mahsulotlardan bo'lgan navesimiz mana masalan arkamiz. Uzunligi 30 metr, eniga 15 metr, 16 metr. 125 millionga materiali xizmati kraska praskalari bilan bitgan ekan. Mana shu hozir 125 millionga yopilgan mashina. 125 millionga bitgan. Kerak bo'lsa haligi 4-5 milliardlik to'yxonani bitta lustrasiga to'g'ri keladi. To'g'rimi so'ng? 10 ming dollar, 8 ming dollar. Shunga gap yo'q. Endi aka qolgan rasxatlarini mana bo'lsa yana bir 5-10 ming tiqsa aka, oddiy misol bitta mashinadan ham 20 ming, 25 ming olinyapti aka. Lekin aka 2 milliondan 3 milliondan daromad qilsa, menimcha yomon biznes emas aka. Uni ham qo'yaring, bu endi ko'chmas mulk bo'lib qoladi yoniga aka. Albatta. Vobshe zo'r. Men o'zim ham aka bunaqa chiqadi deb o'ylamadim. Endi hali menga aytganingizda ham endi hali bir xil xayolimdan men o'zim fikrlab bunday bunday qilsam zo'r bo'ladi dedimki, lekin to'yxonani egasi dedim menigidan ham kuchli aka, mana shu dizaynni ham ko'p bo'ldi. Vobshe zo'r chiqibdi. Lekin bunga unaqa katta summa ketmagan aka. Masalan vodiyda bo'ladimi, vohada bo'ladimi, umuman masalan Toshkent viloyatmi, o'zimizni vodiy vohalarda bo'ladimi, viloyatlardagi bunaqa kichkina to'yxonalar hammaga kerak aka. Albatta. Oddiy yubiley qilaman, boshqa qilaman. Qarang, hozirgi havoda qarang, kuz kelyapti. Aslida muzdeligini qarang. Aslida to'y sezon aka yoz bilan kuzda aka.
qishda kam to'y bo'ladi. Shunday. Hozir bilsangiz aka, mana voha tomonlarga siz ko'proq letni to'yxona ko'radi. Bitta letni to'yxona, bitta zimni to'yxona bo'ladi, aka. Bu hozir noyabrda oxirigacha bemalol bu yerda to'y qilsa bo'laveradi. Bemalol aka, xolisa tepasi bu tomonni bitta haligi hozirgi shaharlarga ham qo'yapti. Bakalash. Bakalashga salafonni yopdi, chiroyli ekala qiladigan bo'lsa, dekorativ narsa bo'ladi, aka. Akalar, mashali noyob ideyalar qidirib yurganlarga zo'r ideya. Bitta rayonga bitta bo'lsa yetadi, akalar. Ish zo'r bo'laveradi, xudo xolasa. Kvadrat qanchadan tushyapti endi mana shunda? 125 millionga bitgan bo'lsa, 500 kvadrat hisoblaverasiz-da, egilishi bilan shu 500 kvadratga borganda bu. Ha, mana dugasi bilan 500 kvadratdan oshi, masalan, o'zi 16 ga 30 480 kvadrat bo'ladi. Egilish hisobiga arka bo'lgan hisobga 500 dan oshish bo'ladi. Oshish chiqadi. 125 millionda shu boringki bir 200 minglardan oshiroq bo'lganda kvadrat. 200 atrof, ha? Ha, 200 atrof. 250, 230, 240 atrofida bo'lgan. Joyiga qarab uni chiqarib beraverasiz kvadratini. Albatta chiqib borib o'lchoq hisob kitob qiling. Stokalar 5 metr. 5 metr balandligi. 5 metr ham ancha baland bo'lar ekan, ha? Yo'q, aka, bu 4 metr bo'lsa kerak. 4 metr mana o'rta aka bemalol 8 metr aka. Bu arkani hisobiga hozir katta bo'lib turibdi-da bu, ha? Ha. Mana uni men kelib hozir men anaqa zavodskoy profil deb o'ylabman. Shunaqa ishlashgan akalarimiz kontent profilligini aytmasangiz biroq bilmaydigan darajada. O'ta zo'r. Ishga ham gap yo'q, joyga ham gap yo'q. O'ziga ham yo'qda? Ha, menga yo'qda. Kirganimda yo'qdi. Gapni ochig'i uylangilarim kelib ketdi. Kelin bo'lsam ham. Aka, gapni ochig'i o'zim qiziqdim. O'zim ham mana o'zimga qilmoqchiman. Ha. Choyxonani o'rniga. Choyxonani o'rtasiga shuni qilmoqchiman. Zo'r. Haqiqatan bu narsa kerak ekan. Albatta. O'zingizga ham yoqqan bo'lsa, bitta shunaqa bo'lsa degan bari narsa o'tkazdingiz-a? Ha, kech tekin. Bitta qurib qo'ysa bo'ldi, buni kelaveradi haqiga. Aka, mana 15-20 ming dollar rasvod qildingiz, aka. 2 million 3 million desa oyma, aka. Buni tezroq obrot qilib. Nima kun 2 million 3 million oy ekanmi? Yo, kuniga masalan. Kuniga aytishdi. Kuniga 2 million 3 milliondan bo'lsa debdi. Oyga aka bir 30-40 million pul bo'lsa ham, aka, o'rtacha. Agar to'y qaynab tursa, aka, bir sezonda chiqib ketar ekan. Aka, uyiga navesa olib kelib, idish tovoq olib kelib, bir bola olib kelib, bozor undan ko'ra tinchgina to'yxonaga ikkita qo'l cho'ntagiga solib, hassakash bo'lib, dollarni dollarga, so'mni so'mga qilib turgan yaxshida, aka. Akalar, shunaqa. Biznesda haligi, nima bishniklari bizda chiqaveradi. Obuna bo'lib qolasizlar, layk bosasizlar. Aniq bilaman, to'yxona qursam qancha ketar kuni. Qancha daromad olaman degan odamlar bu videoni ko'ryapti. Marhamat sizlarga, mana hammasini hisob kitobman. Asosiy narsa buni tusha tomi navislari bo'ladi, aytyapmiz. Endi qolgani burchatkasi va dizayniga endi yana desha-pisha ketib qoladi. O'sha bilan xolos bitta borana ikkita mashinani puli bilan zo'r qilsa bo'lar ekan. Albatta. Joyi bo'lsa bo'ldi ekan. Bu hozir akalar zo'r mashina olib prosta minib yuraman desalar ham 5-6 oydan keyin narx tushib ketyapti-da, ozgina minilgandan keyin. Manaqa ishlarga tikilib-tikilib kerak bo'ldi. Akam, gap yo'q. Qolgan ishlaringizni ham bir endi har hafta qo'yib boramiz bu akani ishlarini. Bu akani o'zi ham biznes ideyalar udar, tom qilmoqchi bo'lganlarga qo'rqmay taklif qilamiz. Garantiyasi bilan xizmatiga javob beradigan ustalarimizdan. Akam, rahmat, sog' bo'ling. Rahmat.